Ali teacher, haberingiz bor ki, oliy ta'limda ingliz tili yoki boshqa biror rus fanidan ijodiy imtihon topshiradiganlar uchun hujjat topshirish sanasi 10-iyul kuni tugaydi. Boshqalar uchun esa 20-iyul kuni tugaydi. Mana shu abituriyentlar uchun qanday maslahatlar bera olasiz? Ular qachon hujjat topshirishsa ma'qul? Bu hozirgi kunda dolzarb bir savollardan biri hisoblanadi. Ijodiy egzaminga topshiradiganlar uchun 9-10 iyul kuni ma'qul sana hisoblanadi. Nega? Sababi mantıklı bir egzaminiga iyun sanasi topshirilgan abituriyentlar. Uni javobi bugun kechga yoki ertaga ertalabga chiqishi ham mumkin bo'ladi. Shu sababdan javobini bilib keyin topshirish kerak. Boshqa imtihonga topshiradiganlar uchun, ijodiy bo'lmaganlar uchun misol uchun, ularga 18, 19, 20 sana juda ham ma'qul bo'ladi. Yana bitta maslahat berardim. Hech qachon abituriyent o'zi topshirmaslik kerak 5 yo'nalishga. Ya'ni ustoz bilan birinchi yoki ikkinchi blokdagi tayyorgarlik qiladigan ustoz bilan birgalikda topshirish kerak bo'ladi jarayonda. Keyin yakshanba kuni kelishadi, DTM, MOK va ijodiy imtihonlar bo'ladi va undan keyin shaxsan o'zim o'sha 5 ta yo'nalishga topshirib beraman. Aynan meni bu o'quvchilarim uchun emas. Hamma o'quv markazlari va boshqa ustozlarni o'quvchilar uchun ham bu foydali maslahatlar beraman. Xudo xolosa ertaga kutib qolaman hammani. Yuqorida berilgan oltinga teng maslahatlar uchun sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.